Oh, ey, Жеті, сен кімсің? Стоп, Жеті қойып қалдым, достар. Жеті, сен кімсің? Hoy, hoy, menga qara, bizni do'stimizni taniysanmi, Alfani? Alfani, ha, taniyman. O'sha yo'qolib qolibdi. Стоп, to'xta, men kecha bir joyini ko'rdim. Shu yerda turib tur, uyimga hech kim ketmasin. Ё-моё, militsiya xona. Kecha qurilgan edi. Стоп, men qaysi tomonda ko'rdim? Ish qilayotganda ko'rdim. Adashmasam, mana shu ha, ana. Hozir eshikka boramiz. Hozir. Do'stlar, sizlar like bosib obuna qo'yishni unutmanglar. Xo'p, bu kim ekan, a? Kimni uyi ekan? Agar o'sha yerda deb umid qilaman, hozir orqasidan borib ko'ramiz. Hozir ko'rmasa kerak-ku. Sekin bu yoqqa borib ko'ramiz. Sekin. Sandiq va qon ko'ryapman bu yerda. Do'stlar, jin ursin, kimni qoni ekan? Endi bu tomonni tekshirish kerak. Sekin boramiz, do'stlar. Jin ursin, kimdir turibdi. Ko'rib qolaylik. Kim bor? O, Jasurbek, meni qutqar, Jasurbek. Jin ursin, sen kimsan? Men milisaman. Hozir men senga aytaman. Yo'q, to'xta. Hozir aytib kelaman, chaqiraman. Tez militsiyaga borish kerak. Melisa, Melisa. Ha, nima bo'ldi? U yoqda o'rmonda sizni o'rtog'ingiz qamalib turibdi. Nima? Voy boshim. Jin ursin. Qayerdaman? Qamoqxonadamanmi? Ma? Eshik uxlamabdi. Sekin chiqib ketish kerak. Eshikdachi. Jin ursin. Jin ursin. Sekin chiqamiz. Yaramas. Bu bolani yo'qotish kerak, bo'lmasa sirimizni hammaga aytadi. Yaramaslar. Shishlar voy. Qornim yomon ketdi. Do'stlar, hozir zo'r uyimdan chiqib kerak. Hozir menga kerak narsalarni olaman. Menga hozircha pul kerak va kerak emas. Ketaman, do'stlar. Ko'zlab qo'yish kerak. Hech kim kirmaydi deb umid qilaman. Buni shu yerga qo'yamiz. Mana shu fakkalar bizni anaqa qilib turadi, do'stlar. Sizlar videoga like bosib obuna qo'yishni unutmanglar. Jin ursin, baribir ularni sirini beraman, do'stlar. Keyingi videogacha xayr, do'stlar. Men hozir shu yerda o'tiraman endi. Ular kelib qolmasligi kerak. Jin ursin. Eshik ochildi. Jin ursin. Hozir boshqa joyga ketish kerak, hozir tez-tez. Eshik ochilganda bo'ldi. Bo'ldi, bo'ldi. Bu yerlarni tashlash kerak. Bo'ldi. Hammaga xayr, do'stlar. Videoga like bosib obuna qo'yishni unutmanglar.